Shu eshiklarni pullarni bilasangiz kelib turibmi? Bahosi, narxi sizlarga qiziqmi? Доставка lar nerelaracha bo'ladi? Buni Asilboy YouTube kanalini o'tsangizlar, xudo xohlasa, narx navosi bilan danishib o'tasizlar. И garantiyalari bilan. Endi sizlarga bir 3-4 vaj ko'rsatib o'taman men. Aytmasa, bizlar jahon eshiklarindamiz, Urganch shahrida joylashgan. Premium klassdagi high-tech eshiklar российский. Pullarni bilasangiz kelib turgan bo'lsa, keling, yaxshi, buni pulini aytib o'taman. Ketdi bular: 970, 970, 970, 970, ay barangay 970, har xil rangidan bor bularni. Keyin kelaverasizlar, bu yerda yana quyma MDFlarimiz bor, 1 million 300, 1 million 320, xullas, shunday ketaveradi. Ina bu eshiklarimiz ne deydi bular? Bu eshiklarimizga bir o'zlaringiz baho beringlar. Pullari qiziq bo'ladigan bo'lsa, sizlar kelasizlar, Urganch shahrida joylashgan Jahon eshiklar do'koniga kelasizlarda, shu eshiklarni xudo xohlasa 770 ming so'mdan olib ketaverasizlar. Buni ichida 100 наличка lari bor, замок lari bor. Xudo xohlasa, bittisi 770 ming so'm bo'ladi. Telefon nomerlari ekraningizda, ekraningizda telefon nomerlari, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. To'liq video Asilboy YouTube kanalimda bo'ladi, xudo xohlasa. Sog' bo'lasizlar unda.